Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Terma jamoalar yig'inlari yakunlanib, Superliga qaytmoqda. Ajdarlar Superliganing 4-chi turida 2 aprel kuni Toshkentning Lokomotiv jamoasi mehmoni bo'ladi. Shu bellashuvdan so'ng Nasab Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichiga ishtirok etish uchun Saudiya Arabistoniga uchib ketadi. Nasab matbuot xizmati ajdarlarning temiryo'lchilarga qarshi o'tgan uchrashuvlarga oid statistikasini havola etdi. Ushbu jamoalar O'zbekiston chempionatida shu kungacha 30 tur bor kuch sanashgan. Ustunlik Nasab tarafda. Bo'lib o'tgan 15 ta o'yinda qarshiliklarning qo'li baland kelgan. 13 ta uchrashuvda esa Lokomotiv zafar quchgan. Shuningdek 6 ta bahsda durang natija qayd etilgan. To'plar nisbati 45-38 ajdarlar foydasiga. 4-chi turda Lokomotiv va Nasab jamoalari o'rtasidagi bahsda taxminiy raqamlaringizni kommentariyada qoldiring. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.